Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugungi mavzuyimiz miokard infarkti haqida bo'ladi. Agar videorolikimiz sizga yoqsa, kanalimizga a'zo bo'lib, like tugmachasini bosib, kommentariyada izoh qoldirishni unutmang. Miokard infarkti yurak tomir kasalligi bo'lib, koronar qon aylanishining buzilishi natijasida kelib chiqadi. Bularga arteriyalar, arteriosklerozi, tromboza, spazm kabilar kiradi. Natijada yurak muskulida infarkt hosil bo'ladi. Miokard infarktining rivojlanishiga gipertoniya kasalligi, qandli diabet, semirib ketish, kashandalik, kam harakat qilish, jismoniy va ruhiy zo'riqish sabab bo'ladi. Juda ko'p hollarda miokard infarktini stenokardiya zaminida ro'y beradi. Miokard infarktining asosiy belgilaridan biri yurak muskulining ma'lum bir qismiga birdan kam bor qon borishi yoki kislorod va oziq moddalar miqdorining kamayib ketishi tufayli ko'krak sohasida uzoq muddatli qattiq og'riq paydo bo'lishidir. Asosan ko'krak qafasining markazi, tush orqasi yoki chap yarimida achchiq kuydiruvchi, qisuvchi, davomli og'riq tutadi. U ko'pincha yuqoriga va o'ngga, chap qo'lga yoki ikkala qo'lga, orqaga, pastki jag' sohasiga tarqaladi. Og'riq bir necha soat, ba'zan hattoki bir sutka davom etadi. Bo'shashish, muzdek ter bosishi, o'lim va hivmasi kabilar yuz beradi. Yurak faoliyatining buzilishi, qonda va elektrokardiogrammada EKG'da o'zgarishlar ro'y beradi. Og'riq xurujlari bilan kechadigan boshqa kasalliklar ham EKG'da o'zgarish bo'lishi mumkin. Shuning uchun faqat vrach bemorni tekshirib, natijalarni tahlil qilib, xulosa chiqarish kerak. Miokard infarkti ko'pincha yurak ishemik kasalligining zo'rayish davrida yuz beradi. Bunda stenokardiya xurujlari kuchayib, tez-tez takrorlanib turadi. Yurak xuruji ko'proq 50 yoshdan oshgan kishilarda qayd etiladi. Shuningdek, oila a'zolarida yurak xuruji kuzatilgan yosh erkaklar ham xavf guruhidadir. Bundan tashqari, nasldan naslga o'tuvchi kasallik ham bo'lib hisoblanadi. Shuning uchun ham ehtiyot bo'lish kerak. Miokard infarktiga o'xshash alomatlar sezsangiz, tez yordam chaqiring. Yurak kasalligiga chalingan bemorni davolashni kardiolog olib boradi. U shuningdek kasallikdan keyin reabilitatsiya va dispanser kuzatuvini ham amalga oshirib boradi. Shuning uchun ham siz shu holatlarni sezsangiz, darrov tibbiy tez yordamga telefon qilishingiz kerak. Infarkt va insult tomirlarga tromb tiqilib qolishdan kelib chiqadi. Miokard infarktda tromblar torch, koronar arteriyada, ishemik insultda esa miya tomiriga tiqilib bo'ladi. Tromb qon laxtasi bo'lib, tomir devoriga yopishib oladi. U miya yoki yurak tomirlarida tiqilib, ma'lum bir qismidan qonni mahrum qiladi. Shuning uchun yoningizda doim tromblarga qarshi eng ko'p qo'llaniladigan dorilar. Mutaxassislarning aytishicha, aspirin qabul qilish ayollarda infarkt qaytalanishini xavfini 25%ga, insult xavfini esa 22%ga kamaytiradi. Erkaklarda esa 19 va 17%ga kamaytiradi. Statistikalar guruhidagi doiralar ham yurak-qon tomir kasalligiga qarshi keng ishlatiladi. Bu dori odam organizmida xolesterin miqdorini kamaytirishga juda katta yordam beradi. Bu kasallikka chalingan bemorlar jismoniy mashqlar bajarishimiz mumkinmi deb so'rashadi. Jismoniy mashg'ulotlarni boshlashdan oldin o'zingizning tayyorligingizni, imkoniyatlaringizni hisobga oling. Mutaxassis va shifokorlarning tavsiyalarisiz o'z bilganingizcha ish qilmang degan bo'lardim.
Chunki bu kasallik juda xavfli. Shuning uchun ham siz turli xil yurak kardiologlari shifokorlari bilan maslahatlashgan holda o'z kasalligingizga davo topa olasiz. Videoroligimiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'ling, like tugmachasini bosib, kommentariyada o'z fikr va izohlaringizni qoldiring. Biz siz uchun doimo eng yaxshilarini yetkazib berishga harakat qilamiz. Video davomida xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, sizdan uzr so'rab qolaman.